Dolce Gabbana stilda chiqazilgan desam, o'zi Dolce Gabbanani o'zi ekan qizlar. Miu Miu Hermesli, katta kichkina variantlari bilan, har xil rasvetkalari bilan, juda ham chiroyli rasvetkalari bilan. Valentino сумочкamiz. Har xil brendli sumkalarimiz mana. Hermeslarimizni yana bir boshqacha modeli. Kichkinarog'i, mana bu ozgina kattarog'i, и bundan ham kattaroqlari bor, bilasizlar-ku mana. Ko'rasan, и bundan ham kattasi bor. Lentочкali сумочкаlarimiz juda ham chiroyli. Mana shunaqa rangdagi, mana bunaqa variantdagi oyoq kiyim kelgan, bilasizlarmi qizlar, moslab olsanglar вообще chiroyli turar ekan.